Nexia 1 qiziqqanlarga Nexia 1imiz bor. 99 da ishlab chiqarilgan. Motor, коробка, ходовой lari yaxshi mashinani. Kuzovlari ham yaxshi. Balonlari yaxshi, yaxshi holatda turibdi. Salonlari X2 torpedalar qo'yib qo'ygan, простой mashina. So'ng tramblyor. Balonlari yaxshi holatda, gazi bor. Qiziqqanlarga gendavenis ham qilib berilaveradi. Bu Nexia birimizni narxi 1500 dollarga berib yuboriladi. Gendavernis любой dokumentini qilib beriladi. Motorlari qilib qo'yilgan, motorda ishi yo'q. Коробка lari ham yaxshi. Qiziqqanlarga 94lik 041 46 26 ga murojaat qilaverasizlar.